2025-yil 25 aprel, do'stlar. Mehnatdamiz, kultivatsiya jarayoni ketyapti. Toprak akanamiz, ko'rsatib qo'ying. Xudo xohlasa, bularimiz gilos, Tayvandagi вишня da Sweet Ariana, Italiya navi Royal Tioga bor, Amerika navi и Kanada Skina bor. Xudo xohlasa, o'sishlari yaxshi, уже 30-40 santimetrga keldi. Xudo xohlasa, 2025 yil kuzgi mavsumga tayyorlayapmiz. Holatlari yaxshi hammasi, ko'rishlar mumkin. 1 gektarlik ekin maydonimiz. Bu yil, xudo xohlasa, hammaga yetkazib beramiz. Bu yilgi xatoyimizni to'g'irlaymiz kuzda, inshaalloh. Bizga murojaat qilishlari mumkin: 97 040 23 21, doimgidek nomerimiz. Aloqadamiz. Zakaz olishni boshladik kuzga. Mana bu haqiqiy, mana Tayvandagi вишня da yangi sortlarimiz, yetti xil navi bor. Bu yerda hozir uch xili bor, keyingi поля mizda yana to'rt xil yangi navlardan bor. O'zimizni mahalliy валовой bahor giloslar ham bor. Murojaat qilishlari mumkin. Video yoqqan bo'lsa, bitta layk bosinglar, bizga obuna bo'linglar. Sog' bo'linglar, do'stlar.